Ular og'ir kantlar qo'shib tikilgan, buni sotuvchilarimiz yaxshi bilishadi, sifati zo'r. Rasvetkalar bor, hozir buni orqasida ham bir yana 4 qator bor. Rasvetka qilib, chiroyli qilib qilib beramiz. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli birodarlar. Rahmat ko'rpalarning rasvetkalari mana. Qo'ylarimizdan ham rasvetka bor. Zakazlar bo'lsa ayta olasizlar. Xudo xolasa, xohlagan количествоda qilib beriladi. Ba'da shubalarimiz, rasvetkalar bor. Assortimentlar xohlagancha qilib beramiz, xudo xolasa. Xohlagan количествоda. Zakazlar bo'lsa ayta olasizlar. Kilolari og'ir, kantlar qo'shib tikilgan, buni sotuvchilarimiz yaxshi bilishadi, sifati zo'r. Rasvetkalar bor, hozir buni orqasida ham bir yana 4 qator bor. Rasvetka qilib, chiroyli qilib qilib beramiz. Sog' bo'linglar.